Nexia Spark Lacetti Damas. Ushbu avtomobillar O'zbekistonda eng ommabop mashinalar hisoblanadi. Kecha UzAuto Motors ushbu avtomobillarning narxi oshganligi haqidagi xushxabarni xalqimizga taqdim etdi. Xo'sh, yurtdoshlarimiz buni qanday qabul qildi? UzAuto Motors bir qancha mashinalar narxi oshgani haqida xabar berdi. Bunga sizlarning munosabatingiz qanaqa? Aka, UzAuto Motors umuman 1 tinga qimmat mashina. Nega? Mashinangiz bormi? Olsangiz bilasiz. Qanaqaligi? Şu başka gapimiz yok. Stop, bu oldu şu an. Yapırdık o. Biz bu kaysi kanal? Makon. Makon, YouTube'da mı? Makon gözü seçtik. Olasız, turta balon koyasız, poli klas, çihol koyasız, yana mayda çüydeler çıkardı, gaz koyasız, banktafon koyasız, o gen zengin hem bir 10 milyon uğrasız. 10 milyon maske, 15-20 milyon uğrasız çıga. Şundaki haydası bu da. Eğer misal ki rastam hoşken, açıp koyuşken de, Çetelda mashinalar olib kirilsa hech kim bilmadim. Bizani mashinalar menimcha omindi qo'ylayman bunaqa narxlarga. Rivojlanayotgan davlatda narx doimiy ravishda bir xil bo'lib tursa u bo'lmaydi-ku. O'sish kerak. Shu. Endi oshgan bo'lsa bu menimcha tabiiy holat bu xalqimizga bu ko'nik qoldi menimcha deb o'ylayman. Oshirib borishiga. Lekin bu to'g'ri qaror emas. Xalqni qiynagani qolyapti xolos. Endi xalqimiz noilojlikdan bu mashinalar sotib olishga majbur baribir o'zining ehtiyoji uchun. Endi kim biladi bu siyosat o'zlarida o tepadagi odamlar biz munosabat bildirganimiz bilan ham foydasi yo'q, men ko'taryapti-ku hamma narsani. Endi balki urush bo'lib Rossiyadan metal kelar ekan, shu uchun balki ko'tarilib ketgandir, lekin baribir ham u qimmatda, arzonroq qilish kerak. O'rtoq masalan kuni kecha Koreyadan olibdi yangi Spark. Nechta bildi-da? 2000. 2100 dollarga olibdi. Yangi Spark Euro variant, kak bo'lishi cho'tki vabshe. Agar masalan de rastam oshgani ochib qo'ysam, menimcha bu konserv banka bo'lib qoladi bu mashina UzAuto Motors'ga. Aytmoqchi bo'lganim, narx tushirib, sifatliroq narsa ishlab chiqarish kerak. Uni tushirmaydi hech yoqa. Postoyanno oshirishadi, ular tekkan kasal u. Ты хотел купить машину, копил на неё около 30 лет. И тут приходит и ты пришёл в автобазар. Хочешь купить машину? И И там цены два раза выше, чем ты накопил. Ошшига сабаб бардырки, ошкан. Пайдас бардыр шо ошниям, давлатымызге. Узымызды топш тутушымызге караган, олийларге ниспатан, олийлар анча балант болсун, нормалле болсун, ошурышке арзыйды. Озы шундогам, озы монополия болоткан бу. Энди яна ям нарх котарылгандан кейин бу, анча халкка ниспатан адолатсыздык. Biz monopoliyaga qarshimiz deydi-da, mana shu monopoliyada lekin. Mashina baraka topsa, mashinalar chiqyapti, hamma ovatdi. Mazza qilib minib yurishdi ota bolalar, hammaga yaxshiligi uzoqni yaqin qilib turibdi. Mashinalar boriga shukr. Xudoga shukr, hadab yuraverishdi, uzoqini yaqin qilyapti hammani. Baraka topsa, o'zi chiqarishyotganlar.